Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Ovoz bormi? Assalomu alaykum, ovoz bor, yaxshi ko'rinyapti. Katta rahmat. Azizlarim, assalomu alaykum yana bir bora. Bugun yana bir go'zal o'quvchimiz o'zining shaxsiy hikoyasi, o'zining praktikum treningimizda o'qib olgan natijalari bilan bo'lishmoqchi. Bilasizlarmi? Bu o'quvchimiz doim o'z ustidan ishlashga va doim harakat qilishga tayyor o'quvchilarimizdan biri. Hozir bu o'quvchimiz o'zi sizlar bilan bo'lishadi o'zining hikoyasini. Shu yerdami, Munisa? Ha, shu yerda hozir yoqami? Assalomu Kutamiz. alaykum, dragi papa. Sizni yoqdim. O'zizdan Assalomu video. alaykum. Hozir bir daqiqa. Assalomu alaykum, Assalomu azizam. alaykum. Yaxshimisiz, farangiz? Ustoz. Rahmat, Allohga shukur. Siz yaxshimisiz, ustoz? Sizni Rahmat. ko'rib yana bir bor juda ham xursand bo'ldim. Katta rahmat. Farangiz, azizam, mana eshitishim bo'yicha bizni praktikumimizda qatnashib, o'zingiz uchun ajoyib natijalarga chiqqan ekansiz. Bo'lishasizmi? Albatta, ustoz. Adashmasam, o'tgan yili xuddi mana shu vaqtda, bahor vaqtida bo'lib o'tgandi praktikum. Praktikum ikki kursiga nima deydi gruppangizda e'lonlar ketayotgandi. Hayotning to'rt sohasi bo'yicha balansga keltirish, qanday qilib buni muvozanatda ushlab turish haqida meni juda ham qiziqtirgandi-da. Keyin bu kursga yozildim. Keyin yozilganimdan keyin darslar boshlandi. Darslar juda ham qadamma qadam, etapma etap qilingandi. Ishonasizmi, boshida darslarni bajarish mayda maydalab tushuntirib borilganligi sababli men ongim albatta qarshilik ko'rsatdi. Senga shular kerakmi? Erinchoqlik deydi, men buni qilgim kelmasdi-da. Keyin uxlab ham qolardim dars vaqtida. Keyin o'sha nimalarni bajarganimdan keyin pulga o'zimni pulga bo'lgan bloklarimni ota-onamdan, bobolarimdan o'tgan bloklarimni pozitiv tomonga o'zgartirib oldim. Keyin pul bilan bo'lgan bog'liq muammolarim asta-sekin nima deydi, oldin dadamdan pul so'ralmasdim, keyin atrofdagilardan pul so'ralmasdim. O'shanga bo'lgan nazarim o'zgardi. Faqat boylarni ziqna bo'ladi deb o'ylardim. Boylar keyin ko'p boy bo'lib ketsa, narigi dunyoda javob berish kerak deb o'ylardim. Menda shunaqa buzg'unchi bloklar bor edi. O'sha to'sqinlik qilib turgan ekan. Keyin kam oylik maoshga ishlardim. Shuning uchun ishdan chiqib ketgandim-da, ustoz. O'shandan keyin o'sha nima darslarni bajarganimdan keyin yana o'sha ishxonamga chaqirib qolishdi. O'sha nima bergan ekan, yana oyligimni ko'tarib ishga qabul qilishdi. Keyin o'sha yerda yana ishlay boshladim. Yana kollektivimni ko'rib xursand bo'ldim. Undan tashqari yana munosabatlar bo'yicha ham darslar berib borildi. Munosabatlar bo'yicha ham unda ham ozgina to'siq bo'ldi menda. Chunki men turmushimdan qaytib kelgandim. O'sha vaqtlarda qaynonam, qaynotam, turmush o'rtog'im bilan munosabatlarim yaxshi emas edi. Ularni hatto ko'rishga ham mana bu qalbimda kechirdim der ekanman-u, kechirolmagan ekanman-da. Ularni qabul qila olmasdim, vaziyat nimalarini, munosabatlarini. Undan keyin ularni siz vazifa bergandingiz, o'sha yaxshi emas munosabatda bo'lgan insonlaringiz, oila a'zolaringizning yaxshi tomonlarini, pozitiv tomonlarini kamida 5tadan yozib chiqing deb vazifa berilgandi. Shuni 20 kun bajarish kerak edi. Keyin men yozib boshladim, bir ikki kunmi, uch kun yozdim, nimagadir yozdim kelmadi. Nima qilasan yozib, dedi menga oldim aytdi. Yo'q dedim, men aytdim, shuni boshladim dedim, oxirigacha boshlay qilaychi, mayli tavakkal, nima bo'lsa bo'ldi dedim. Men ustoz mana shu ayniqsa praktikumdagi mana shu nimaga judayam hozirgacha tan beraman. Bu qanaqa mo'jizami, bu qanday yuz berdi o'zim bilmayman. Buni men chunki ongim aytadi, senga mumkin emas bu. Bo'lmaydi. U inson senga bilasanmi qanday yomonliklar qilgan? Esingda tut deb qarshilik qilib kelaverardi-da.
Rosa qarshilik Ya'ni turmush qilarkan bir o'rtog'ingizga nisbatan qarshiliklar ko'p bo'lgan tushunishim qaynonam bo'yicha. bilan ayniqsa turmush o'rtog'imga nisbatan ikkalasiga juda ham negativ ekan qaynog'alarimga ham keyin yozdim o'shalarga Ha. boshlig'imga qaynog'am qaynotam hammasiga yozdim otam onam keyin bir hafta o'tar o'tmas nima deydi qizimning tug'ilgan kuni arafasi edi o'sha vaqtda kechki vaqt o'tirgandik hammasi o'z oyog'i bilan darvozamizdan kirib kelsa bo'ladi ustoz bu judayam 2 yildan beri turmush o'rtog'imni qaynonam umuman bolalardan yuz ko'rmas bo'lib ketgandi eshikdan kirib bir dunyo sovg'a salom qilib bolalarimga judayam hayron qoldim hatto onam bilan ham yaxshi muomalada gaplashib qaynog'alarimni uzr so'ragan holatda bo'lib kelishib nima deydi o'sha shokka tushib qolganmanda ustoz nima deydi tushuntirib berishimga ham tillarim ojiz men hayratdaman chunki bo'lishi mumkin emas derdimda qanaqasiga deyman sen shuncha nima qilgan insonlar yana ongim qarshilik qilyaptida mumkin emas bu narsa yo'q mumkin anaka bo'ldi demang buyog'i ham bo'ladi deb haqiqatdan ham insonlarni ustoz bekorga aytmas ekan dedim faqat yaxshi tomonlarini ko'ringlar hammasi ichingizda hammasi men mana shu kurslaringizni o'qib borib o'qib borib hammasi zanjir bo'lib ketganda mana shu o'z ustimda birinchi qadamni boshladim yana ikkinchisiga o'z ustimda men ishlash kerakligini judayam judayam anglab yetganman hamma narsa o'zimni ichimdaligini ko'pchilik aytadi Hozir turmush o'rtog'ingiz, qaynonangiz bilan birgamisizlar? ustoz agar birga yashayapman desam yolg'on bo'ladi buni ham hozir aytmoqchi edim turmush o'rtog'im boshqa ayol bilan nima qilib nikohdan o'tib shar'iy nikoh bilan birga yashab kelyapti endi buni ham nima deydi taqdirdan deymizmi men uchun balkim bu yaxshilikkadir lekin turmush o'rtog'imdan o'sha munosabatlarda ishlaganimdan keyin uyda ham ololmasdimda bizni birgalikda yashab yurgan uyimiz bor edi uni natijalarga tashlagandim 1 yildan beri kirolmay yurgandim shahar markazida uyimiz bor edi yangi uylardan keyin o'shandan keyin yana nimalarni bajara berdim turmush o'rtog'im chunki yaxshi tomonlarini ko'ryapman o'zi o'z og'zi bilan kal topshirib ketibdi menga telefon qilib men achchig'im chiqqanda telefonni o'chirib tashlab sms yozibdi menga kalni tashlab ketdi xo'jayiningiz endi bemalol kirsangiz bo'ladi ertalab turgan man bunaqa xabarni eshitish bir ham yoqimli bo'lar ekan yo'q ey deyman qarang ustoz o'zimga aytdim sening ongingda shuncha negativ fikrlar bo'lgan ekanda debman o'zimga o'zim yaratgan ekanman hammasini o'zim Albatta. demak o'zim tortib kelgan ekanman o'sha narsalarni insonlarni yomoni bo'lmas ekan faqat biz ichimizdagi Albatta. holatlar tashqi tomondan ko'rsatilib kelar ekan uni mana shu Hozir undagi munosabatlar hisoblar tiklandimi endi shunda? munosabatlarimiz hozircha ularga nisbatan nafratim ham yo'qu lekin birga turmush Adios. o'rtog'im bilan yashamaymiz mana kechayam Hechqisi yo'q. onamlardan Hechqisi yo'q. eshitdim Mana bu muhim bo'lgan narsa, men sizni bo'ldim uzr, muhim bo'lgan narsa gaplashayotganingiz. Chunki mayli uylangan bo'lsa ham baribir farzandlarga ota kerak-ku. Siz turmush sobiq turmush o'rtog'ingiz bilan go'zal munosabatda bo'lsangiz, farzandlaringizga bundan yaxshi-ku axir. Mayli uylangan bo'lsin, mayli oilasi bo'lsin, lekin siz bilan munosabati yaxshi bo'lgani bu farzandlar otasini ko'rib turadi, otasi bilan gaplashib turadi degani axir bu yaxshi bu. Ha, ustoz, men ko'pchilik endi ayniqsa O'zbekistonda ayollarda sehr joduga bizda ko'proq ishonishadida. Men o'zimda ham shunaqa holatlar bo'lganda shuni aytib o'tmoqchiman. Meni tinglab turgan ayollarga, barcha yurtdoshlarimizga. Rostdan ham bizda rosa ham ko'p berilib ketib, shu narsaga ishonch juda ham kuchli. Men o'zimda ham boshida shunaqa bo'lgandi. Juda ham qiyin bo'ldi bundan chiqib ketishim. Oxiri bor-ku mana shu o'z ustimda ishlagan ekan ustoz men bir nima tashlagandingizda shu magiya bo'yicha bir video bir chet eldagi odam shu o'zi shu ish bilan shug'ullangan keyin oxiri to'g'ri yo'lga qaytganini ko'rib demak hech narsa Allohdan ustun bo'lolmasligini men anglab yetdim ongimda ana shu narsa blok bo'lib nima bizda e'tiqodimiz shunaqada qolib ketgan hamma bizga shunaqaga ishonadi buni yengib o'tishimda o'zim bilaman juda qiynaldim juda qiynaldim lekin hozir allohga shukur menga уже shunaqa nima bo'lsa birdan sehr jodiga yoyib yuboradi yo'q nimaga unaqa deysan olloh borku nimadan qo'rqasan deymanda shuni asta asta inson nima qilsa chin dildan xohlasa уже nima bo'lar ekan
bularni hammasini yengib o'tar ekan. Mana bizda ayollar uje bo'ldi, turmushim bo'lmadi, men uje taslim bo'ldim. Hammasi yo'q, hamma vaziyatni barcha qabul qila olish kerak ekan. Mana kechagi kuni sehr joduga to'nkash mas'uliyatni sehr joduga yuklash o'z ustidan ishlashdan ko'ra osonroq-ku. Shuning uchun ko'p hollarda ayollar, erkaklar ham ayollar, erkaklar o'z ustidan ishlashga erinishadi-da, rivojlanishni istashmaydi-da, sehr joduga to'nkab qo'yishaveradi. Sehr joduga to'nkab qo'yishaveradi. Chunki o'zi aslida esa bu o'zini rivojlanishi va ulg'ayishi, bloklarini yechishi, dasturlarini o'zgartirishi kerak bo'ladi xolos. Xuddi shunday ustoz, bizda chunki aytganimdek, bizda ota-bobolarimiz ham nimalarim xabaringiz bo'lsa kerak, shu e'tiqod mana ongimizdan singib ketganda, buni men misol uchun o'zimda oilamdan ham kelib chiqib aytayapman, boshqa ayollarga ham balkim shu vaziyatga tushib yurganlar bo'lishi mumkin. Buni albatta yengib o'tasiz. Bizda birinchi insonlar natija ko'rishni xohlaydi. Qo'limizda hech qanaqa sehrli tayoqcha yo'q, buni o'zimiz. O'zimiz faqat o'zimiz ustimizda ishlab, menga ham bu darajagacha kelishim uchun o'z ustimda ishlab ancha vaqt ketdi. Mana 2 yildan beri sizning guruhingizdaman, 2 yildan beri men kurslaringizda o'qib kelyapman. Atrofimdagilar shunaqangi ko'rib, sen уже 180 gradusga o'zgargansan deb o'zlari aytadi. Meni oldi faqat negativ nima eshitdim. Hatto kechagi kuni bizlar onamlar qishloqda turardi, borib xabarlashib turamiz, ko'rdim, qaynonamni ham oldida o'tirdim, ko'rdim. Xo'p, menda ichimda hech narsa qolmagan ustoz. O'sha nafrat hech narsa. Kecha qari buvim kasal bo'lib yotganda turmush o'rtog'im kelibdi, qizimni borib quchoqlabdi. Ayam aytar, rosa o'zgargan, seni nima qilmoqchi, faqat yaxshilab nima qilyapti. Bu ham meni bir yutug'im. Menga to'g'ri qiyinchilik bo'lgan, bu yog'ini ham taqdirim qanaqa bo'lsa, lekin men harakatda davom etyapman. To'xtab qolganim yo'q. Albatta, albatta. Farangiz Tohirova azizam, juda ham anaqa qildingiz, hozir eshitib xursand bo'ldim yutuqlaringizni, natijalaringizni ko'rinib turibdi. Praktikumdagi hamma darslarni bajarganingiz, hamma vazifalarni bajarganingiz. Mana shahar markazidan uy ham olgan ekansizlar. Bu shahar markazidagi uy, bu Boya tepada aytgan uylaringizmi? Boya tepada aytib o'tgan uymi? Ha, o'sha ustoz, men aytdim-ku, o'sha munosabatlarim yaxshi emasligi uchun faqat yomon tomonini ko'rgan ekanman-da menga. O'sha vaqtlar turmush o'rtog'im meni uy ham nima qila olmaysan, unda onamlarnikida yurardim. O'sha vaqt ana shu kursda endi o'qib boshlab o'z ustimda ishlab boshlagandim. Keyin menga o'z-o'zidan Allohning nimasi bilan yo'llarim ochilib ketdi desam bo'ladi. Birinchi ketdim, yo'llarim ochilib ketdi, o'qishga kirdim. O'zim orzu qilgan, 10 yildan beri orzu qilgan soham bo'yicha o'qishga kirdim. Bu ham bir mo'jiza. Buni meni atrofimdagilar, men o'zim nima qilmasam ham sen g'olib ayolsan deb uje kutib nima qilib olishyapti. Sen uje irodali ayollar ro'yxatiga kirding deb kulib hazillashadi-da qarindoshlarim ham, qo'shnilarim ham. Haqiqatan ham inson chin qalbidan ko'nglini toza qilsa, o'z ustida ishlasa, e'tiborni atrofga emas, birovdan to'nkashning aybdor izlar ekanmiz biz. Hozir ham ko'pchilikda eshitaman, misol uchun shu kursga yoki guruhga yaxshilik ilinjida nima qilsam ko'pchilik e'tibor qilmay, ular undan ko'ra shu tezroq nimaga borsa yo mullaga borsa ishini bitirsa ularga shu qulay. Lekin men o'zimni boshimdan o'tkazganligim uchun ham eng yaxshisi bu inson o'zini xatolarini ko'rib o'z ustida ishlagani bu eng to'g'ri yo'l deb bilaman ustoz. Menga Allohimni suygan bandasi ekanman, sizdek ustozni ro'bora qildi. Men juda ham botqoqda edim, juda ham avvalgi efirlarda ham aytib o'tganman. Minnatdorman ustoz sizga. Juda ham minnatdorman. Sizdek ustozni bizga yetkazganligi uchun, bu O'zbekistonimiz uchun katta yutuq. Bundan barcha hamyurtlarimga tavsiya qilib qolardim. O'qingizlar azizlarim, o'qing. O'z ustingizda ishlang. Qiyinchilik hammada bo'ladi. Mana ustozam o'zi aytadi, nima menda yo'q deb o'ylaysizmi? Qiyinch. Ana shundan ham motivatsiya olardim ustoz. Uni faqat pozitiv tomonini ko'rib ketaverish kerak, olg'a bosib ketaverish. Bu hayot bizga sinov uchun berilgan. Kechirimni o'rganish eng kattasi bu, kechirimni o'rganish kerak. Kechirsangiz qalbingiz shunaqa yengil bo'lar ekan. Men mana shu holatni o'zimda o'tkazdim. Kechirdim. Atrofimga faqat nima pozitiv tomonini qaraydigan bo'lib boshladim. Juda ham hayotimda o'zgarishlar uni atrofimdagilar ham sezdi. Haqiqatan ham oldin aytsa, birov aql o'rgatsa tushunmasdim.
Demek insan özünün yolunu özü tanlar ekan. İki de yol durar. Haklayın doğru yoldan gidin, haklayın doğru yoldan gidin. Men öyleyim, men galiblikke çıkaldım diye öyleyim ustaz. Men çünkü öz yolumu Albatta. taptım. Allah'a şükür. Çünkü bar ustaz bulmadan insanda ustazı şeytan bulat dedi ki, ustaz gerek eken bar. Ustaz sizge doğru yolda kursatar. Minnadar maşumun için ustaz sizden. Cüdeyem, cüdeyem. Da Munisa. Farangiz opa, hozir kechirim haqida gapiryapsiz. Oddiy narsa deb o'tib ketyapti-da, lekin bu kechirimning orqasida juda ham katta siz uchun yutuq bor, chunki kechirim bo'lmagan insonda sog'lomsizliklar kelib chiqadi. Nafratning orqasidan, o'sha xafachilikning orqasidan, o'tmishni o'ylayotganning orqasidan va shuning orqasidan yana hayotingizda shunaqa voqealar qaytarlanadi-da, takrorlanadi. Shu haqida o'zingiz ozgina foydangizni gapirib bersalar, menimcha hamma xursand bo'lardi. Da albatta. Yo, o'zi javob bermoqchi edim. Farangiz juda ham chiroyli gapirayotganiga bo'lgim kelmadi Farangizni. Farangiz azizam, katta rahmat. Juda xursand bo'ldim natijalaringizni eshitib. Munisa haqiqatdan ham to'g'ri gap gapirdi. Men oldimga mijozlar keladi-da ko'pincha. Aytishadi, ustoz, ko'chkalarimda tosh yig'ilyapti. Operatsiya qilib olib tashlayapmiz, yudiryapmiz, baribir toshlar yig'ilyapti. Deyishadi. Yoki bo'lmasam mana bu oshqozon osti bezlarida deydi anaqa turli xil nimalar yig'ilyapti deyishadi. Toshlar, tuz yig'iladi deyishadi. Azizlar, bular barchasi xafachilik. Va bu xafachiliklarni kimdir o'ylaydiki, men xafa bo'lmaslikni o'rgandim deb o'ylaydi. Ha, agar xafachilik, ya'ni shu dastur, shu e'tiqod, shu blok sizda hayotiy bo'lgan bo'lsa, unda o'zingiz o'rgana olasiz. Agarda sizda bu dastur ota-onangizdan kelgan bo'lsa, ya'ni ajdodiy bo'lsa, unda bu oson bo'lmaydi. Ya'ni mayli xafa bo'lmayman deysiz-u, baribir qalbingiz og'rib qolaveradi. Mayli xafa bo'lmayman deysiz-u, baribir yuragingizga olib qo'yaverasiz-da. Kechirdim deysiz-u, baribir kechira olmaysiz. Kechirdim deysiz-u, baribir qo'yib yubora olmaysiz. Og'riq his qilaverasiz. Chunki blok kuchli, ya'ni blok qondan qonga o'tib ketgan. Bu eng kuchli bloklardan biri hisoblanadi, ajdodiy bloklar. Va keyin tushunmaysiz. Shuncha kechiryapman-ku, shuncha bajaryapman-ku texnikalarni, shuncha mashqlarni bajaryapman-ku. Nima uchun manda baribir sog'lomsizlik deb o'ylashingiz mumkin. Nima uchun manda ketmayapti mana shu og'riqlar deb o'ylashingiz mumkin. Buni barisin sababi blokni kuchliligida, blokni ajdodiy ekanligida. Mana hozir Farangiz Tohirov aytib o'tdi. Ota-onamdan pul bilan bog'liq bo'lgan kuchli bloklar kelgan ekan. Ishlash oson bo'lmadi dedi. Va men ishonaman. Chunki menga ham ishlash oson bo'lmagan. Meni ham ota-onamdan menga juda katta bloklar kelgan edi. Biz bu narsa uchun ota-onani ayblay olmaymiz, chunki ularni ham ota-onasidan ularga kelgan. Agar biz hozir qidiramiz desak, u yetti pushtimizning tagigacha yetib borishimiz kerak. Misoliga deb, shuning uchun bu yerda qilinadigan narsa maxsus texnikalar orqali qadam-qadam sabr toqat bilan yetish kerak. Maxsus raskopkavi, ya'ni mana life focus uslubim bu shunday go'zal uslubki, bu uslub sizni keyinchalik ham mana shu uslub orqali hayot kechirishingizga yordam beradi. Shu darajada universalki bu texnikalar. Bitta texnikada siz bir nechta blokingizni yechasiz. Bitta texnika sizni bir nechta dasturlaringizni o'zgartirib, bir dunyo kerakli bo'lgan resursni, foydali dasturlarni ongingizga yuklab beradi. Bugungi kunda psixosomatika isbotlab bo'ldi. Inson tanasidagi 90% kasalliklar shifoladim. Bular barisi insonning ong osti dasturlari, ya'ni negativ buzg'unchi fikrlari, insonning hayot tarzi, noto'g'ri hayot tarzi, bular barisi mana shu sog'lomsizliklar. Shuning uchun azizlarim, albatta rivojlanish kerak. Ko'pchilik o'ylaydi, oson, mana men bepul darslarni ko'rdim, mana men bilib oldim, shunaqa ekan, shunday qilsam yechilib ketar ekan deyishadi deb,
keyin o'zligisiga harakat qilishni boshlaydi. Bir qadam oldinga, ikki qadam orqaga, bir qadam oldinga, ikki qadam orqaga. Oxiri charchashadi deb harakat qilmay qo'yishadi. Chunki farangiz aytgandek, hamma joyda ustoz kerak. Hamma joyda. Meni o'zimni ham ustozim bor. Ya'ni men o'zim ham ustozimga doim murojaat qilaman. Hamma joyda mana shu yo'lni ko'rsatib beradigan, yo'naltira oladigan, motivatsiya bera oladigan, kerak bo'lsa sehrli tepki ham bera oladigan odam kerak. Chunki bir xil paytda biz o'sha sehrli tepkini kutamiz. Manda ham bo'ladi bir xil paytda. Ongim aytadi, nima qilasan Taliya, bugun soat 5 da turib meditatsiya qilib yot, uxla, turma deydi. Yoki bo'lmasa, nima qilasan Taliya, bugun dars qilib deydi. Qima darsin, men ham darslarim bor, men ham o'qiyman. Men ham rivojlanaman doimiy. Nima qilasan bugun darsingni qilib, borundan ko'ra aylanib kelgin. Ana opa singillaring anaqalar yuribdi, ular restoranga borishyapti, yoqqa borishyapti. Sen uyda o'tiribsan dars qilib deydi ongim. Men aytaman, to'xta ongim. Mana buni qilib olay, keyin boraman. Mana buni qilib olay, keyin boraman deb ustozlarimga murojaat qilaman. Qachonki menga oson bo'lmasa, o'zimga yechish. Ustozlarimga murojaat qilaman, o'sha sehrli tepkini kutaman. Ongim kutadi o'sha sehrli tepkini. Bilasizmi, hammaga ustoz kerak. Hammaga. Yo'l ko'rsatadigan odam kerak, motivatsiya beradigan odam kerak. Shuning uchun azizlarim, mana hozir Farangiz Tohirova, undan tashqari boshqa o'quvchilarimiz ham praktikumda o'qigan o'quvchilarimiz ham o'zlarining go'zal natijalari bilan bo'lishdi. Shuning uchun hali ham sizlar chegirma arzon narxda 55 dollar bor yo'g'i arzon narxda o'zingizni hayotingizni o'zgartirishga bloklaringizni yechishga imkoniyat bor. Chunki 8 martdan narxlar ko'tariladi. Foydalanib qolinglar azizlarim. Bugungi kelgan anonni ertagiga qoldirib bo'lmaydi. Hozir siz shu yerda tinglayapsizmi? Demak, hozir bu siz uchun belgi. Hozir o'zgarishingiz kerak. Hozir boshlashingiz kerak. Rivojlanishni o'z ustingizdan ishlashni. Mana Farangiz Tohirova juda chiroyli gap gapirdi. Magiya deb o'ylar ekanman, o'qitilgan deb o'ylar ekanman. Aslida o'zim ustimdan ishlab rivojlanganimdan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketdi. Azizlarim, hech kimda ortiqcha qop-qop pul yo'q, ortiqcha. Ya'ni o'sha magiyaga borib yugurish uchun, o'sha magiya uchun pul to'lash uchun, misoliga arzon turmasa kerak unaqa narsalar baribir. Hamma bor bir-birining ustidan magiya qildiravermaydi, bu bo'lmagan narsa. Hammani ortiqcha puli ham bor emas, yugurib borib magiya qildirishga. To'g'ri, bizni ajdodlarimizga, qon-qonimizga singib ketgan bu narsa. Va bu mas'uliyatni o'zingizni zimmangizdan boshqa narsaga og'darish hisoblanadi. Ya'ni men buni qila olmayman, men rivojlana olmayman, men ulg'aya olmayman, chunki bu magiya. Oson bunday deyish. Juda oson magiyaga to'nkab qo'yish hamma narsani. Bu magiya deb atash bu juda oson, juda yengil. Ulg'aymaslik uchun ong shu o'zini oqlashga harakat qiladi. Rivojlanmaslik uchun ong o'zini o'zi oqlashga harakat qiladi. Mana shu vaqt. Ya'ni harakat qilsam ham menda o'xshamaydi, chunki magiya. Harakat qilsam ham menda bo'lmaydi, chunki magiya. Va men aynan sizlar uchun aytaman. Hech qaysi magiya Allohdan kuchli bo'la olmaydi. Bo'lmagan. Va men texnikalarimda aynan sizlarga shuni o'rgataman. O'z ustingizdan ishlang, rivojlaring, Allohni tan oling. Allohning beminnat muhabbatini tan oling. O'shanda tushunib yetasiz hech qanday magiya sizda yo'qligini. O'shanda tushunib yetasiz hammasi oson va yengil ekanligini. Hayotingizga go'zal imkoniyatlar kirib keladi. Siz bilan yuz ko'rmas bo'lib ketgan mana Farangiz aytayapti, turmush o'rtog'i, qaynonasi 2 yildan buyon umuman gaplashmay, munosabatlar buzilib ketgan joyida 2 yildan so'ng mana shu praktikumda ishlab harakat qilib oson bo'lmadi Farangizga ham, oson bo'lmadi. Men kuzatib turdim. Baribir harakat qildi. Bu anaqa qilmadi-da, chekinmadi. Men g'olib bo'laman ustoz deb yozar edi gruppada. Men g'olib bo'laman ustoz deb yozar edi. G'olib bo'ldi.
Mana yuz ko'rmas bo'lib ketgan turmush o'rtog'i mayli birga yashamasa ham zato kvartirasini kalitini berdi bolalari mana shu kvartirada yashashi uchun qanaqa magiya mana o'ylab ko'ring bu yerda faqat o'zimizni dasturlarimiz dasturlar o'zgardi o'z o'zidan turmush o'rtog'i o'zgardi dasturlar o'zgardi o'z o'zidan qaynona bilan munosabatlari go'zallashdi bu axir bolalar uchun baxt-ku farzandlar dadasini mehrini ko'rib katta bo'ladi dadasini tanib katta bo'ladi va xuddi shunday farangizda ham va bilasizmi farangiz menga juda yoqqan joyi nima bo'ldi siz tan oldingizda o'zingizdagi negativ fikrlarni tan oldingiz juda ko'pchilik tan olmaydi juda ko'pchilik shu darajada qurbon roliga tushib ketadiki doim turmush o'rtog'ini qaynonasini ayblayveradi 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 e'tiborni o'ziga qaratmaydida ya'ni to'xta e'tibor o'zimga qaratay men hozir fikrimni o'zgartiray munosabatimni o'zgartiray mana bu ham o'zgarib ketar deb siz buni qila oldingiz tushunyapsizmi mana shuni qilishni o'zi ham bu katta g'alaba juda katta g'alaba bloklaringizni yecha oldingiz dasturlaringizni o'zgartira oldingiz pozitivga o'ta oldingiz ya'ni bu juda qiyin ko'pchilik o'ylaydiki pozitivga o'tish oson deb o'ylaydi yo'q siz pozitivga o'ta olmaysiz ongingiz bilan kelishishni o'rganmasangiz tushunyapsizlarmi pozitivga o'tish siz o'ylaganchalik oson narsa emas pozitivga o'tish uchun siz oldin ongingiz bilan kelishishni o'rganishingiz kerak chunki sizga kelgan fikrlarni siz boshqarmaysiz sizga kelgan fikrlarni siz boshqara olmaysiz qachonki ongingiz bilan kelishishni o'rgansangiz o'shanda siz pozitiv fikrlashni boshlaysiz chunki sizni fikringiz sizning dasturlaringiz natijasi dastur o'zgarsa fikr ham o'zgaradi tushuntira olyapmanmi shuning uchun azizlarim menda bunday narxlarda ya'ni $55 bunday narxlarda treninglar yo'q bunaqa imkoniyat bor yo'g'i bir yilda bir marta beriladi mening maktabimda shuning uchun albatta kelinglar o'qinglar rivojlaninglar foydalaninglar va sizlar ham mening o'quvchilarim singari yuqori natijaga chiqinglar farangiz nima maslahat bergan bo'lar edingiz bizni tinglab turgan tinglovchilarga avvalambor ustoz barcha mana shu yurtdoshlarimiz ovozingiz o'chiq shekilli mikrofon o'chiq shekilli sizda yoki manda eshitilmayaptimi yo'q mikrofonim yonib turibdi ustoz eshitilyaptimi ha bo'ldi keldi ha eshitilyaptimi aha bejizga mana bu olloh hech narsani besabab qilmaydida ollohning nimasi chegara yo'q ham har bir ishda bir hikmat bor mana shu yerda qatnashib turgan men eshitib turgan barcha nima deydi ishtirokchilar yurtdoshlarimizga men o'zim manakay boshimdan o'tkazdim bunda hech qanaqa yolg'on yo'q ustoz aytdi o'zimdagi mana bu holatlarni ham tan olib aytyapman o'zimni hech qachon aybdor qilmaganman shu vaqtgacha faqat aybdorni boshqa tomondan izlaganman ko'pchiligimizda shunaqa aybdorni boshqa tomondan izlaymiz keling azizlar aybdorni tashqaridan emas ichkaridan o'zimizdan ko'raylik ichimizdan o'zimizni birinchi o'zgartiraylik dasturlarimizni bilaman bu hech kimga oson bo'lmaydi lekin siz albatta o'z ustingizda ishlab tinmay harakat qilsangiz albatta uddalaysiz chunki men buni uddasidan chiqdim men hech qachon to'xtab qolmadim harakatdan bir salgina to'siq bo'lsa inson qo'rqmasligi kerak doim olg'a ketaverish kerak ustoz bu nima deydi imkoniyatda bu judayam katta imkoniyat hali nima deydi bunga o'qigandan keyin hali o'zlari tushunib yetib judayam sizdan minnatdor bo'ladi xuddi men kabi men bunga aniq ishonaman ustoz barchalaringizga tavsiya qilib qolaman bunday imkoniyatdan foydalanib qolishlaringizni o'zingizni o'zgartiring qurbon bo'lishni yig'ishtiring atrofda hech kimdan izlaganingizni foydasi yo'q bu bilan chiroyli umrimizni o'tkazib yuboramiz siz ham baxtli yashashga go'zal yashashga allohning barcha ne'matlarini shukur qilib yashashga haqlisiz azizlarim barchangizga sog'lik salomatlik tilab qolaman ustozimdan esa judayam cheksiz minnatdorman sizni energiyangiz olib yana ham energiyaga to'ldim minnatdorman ustoz salomat bo'ling albatta
Salomat bo'ling azizam, katta rahmat sizga. Mana azizlar, ko'rib turganingizdek, o'qisalaringiz bo'ladi. Bilasizlarmi azizlar, mening har bir kurslarim, hattoki 1,5 ming dollarlik prof kurslarim ham, treninglarim ham, 250 dollarlik treninglarim ham muddatga beriladi. Ma'lum bir muddatga beriladi. Ya'ni 6 oyga yoki 1 yilga beriladi. Praktikum esa bunda muddat yo'q. Siz uchun yana bir plus tomoni shundaki, qay bir sababga ko'ra hozir bajara olmasangiz, bu darsliklarni zapislari sizlarda doimiy qoladi. Yozma mashqlar, vazifalar sizlarda doimiy qoladi. Ya'ni siz bu yozma mashqlar, vazifalarni, darslarni ko'rib, bugun erta bir oy, ikki oy, bir yildan keyin ham bemalol darslarni ko'rib rivojlanishingiz mumkin. Bunaqa imkoniyat menda kamdan kam bo'ladi. Albatta foydalaninglar. Va yana hozir shu o'rinda ayollarimizni, bizani juda ham ko'p abonachilarimiz ayollar. Ayollarimizni kelayotgan ayollar bayrami bilan tabriklamoqchiman. 8 mart bilan tabriklamoqchiman barchangizga aziz ayollar, mana shunday ayollik energiyasiga to'la bo'lishingizni, doim go'zal va yosh bo'lishingizni tilayman. Ko'p energiya yuboraman, qabul qilib olinglar va undan tashqari doim rivojlanishni, ulg'ayishni tilayman. Ulg'ayish va rivojlanish yo'lida bo'lishingizni tilayman. E'tibor qaratinglar, nima uchun ayolga ko'proq kerak rivojlanish va ulg'ayish? Chunki ayol naslni tarbiya qiladi. Naslni. Ayol o'zi rivojlangan bo'lsa, uni farzandlari rivojlangan bo'ladi. Chunki farzandlarni ayol tarbiya qiladi, dada emas. Tushunyapsizlarmi? Va rivojlangan, ulg'aygan ayol naslni go'zal bo'lishiga yordam beradi. Shuning uchun azizlarim, albatta kelinglar, o'qinglar, rivojlaninglar va rivojlangan ayollar safida bo'linglar. Barchangizni sevaman va yana keyingi efirlarda sizlar bilan uchrashguncha salomat bo'linglar azizlarim. Salomat bo'ling ustozingiz ham. Salomat bo'ling, farangiz. Katta rahmat.